Muhammad Xo'ja Behbudiy 1875-yil 19-yanvarda Samarqand yaqinidagi Baxshtepa qishlog'ida ruhoniy oilasida dunyoga kelgan adibimiz 20 asr jadidchilik harakatining tan olingan rahnamolaridan biri hisoblanadi. Mahmud Xo'janing otasi islom dinining yirik mutaxassislaridan biri bo'lgan va u dinga oid qator maqolalar yozgan, ilmiy ishlar olib borgan. Shu bois atrof-muhit bolakayning dunyoqarashiga ta'sirsiz qolmagan. Behbudiy adabiyot, tarix fanlari bilan birga siyosatni ham o'rgangan. Gazeta va jurnallar orqali dunyoda sodir bo'layotgan yangiliklar bilan tanishib borgan. Makka, Misr hamda Istanbulda bo'lgan sayohatlari uning dunyoqarashini butunlay o'zgartirib yuborgan. U gazeta va jurnallar bilan hamkorlikni o'rnatib, o'z maqolalarini chop eta boshlagan. Mahmud Xo'ja Behbudiy Oyna gazetasi asoschisi hisoblanadi. Muharrir Gasperinskiyning Tarjumon gazetasining doimiy muallifi bo'lgan. Mahmud Xo'ja 200 dan ziyod o'zbek va tojik tillaridagi nashrlar muallifi, xususan Muntaxabi Jo'g'rofiya umumiy, qisqacha umumiy jo'g'rofiya, Kitobul Atfol, bolalar uchun kitob va boshqalar Behbudiy qalamiga mansubdir. Behbudiyning yozuvchilik poydevori nuqtasi 1911-yil Samarqandda yozilgan Padarkush dramasi sanaladi. Unda yosh avlod ma'lumotli va madaniyatli bo'lish kerakligi keltirilgan. Drama ilk bor 1912-yil Turon gazetasida bosilib chiqarilgan, 1913-yilda esa alohida kitob bo'lib chiqqan. Qarshi shahri 1920-1930-yillarda Behbudiy nomi bilan atalgan. Behbudiy nomi 1937-yilga kelib qatag'on qilinadi va 1956-yilda oqlanadi. Hozirgi kunda alloma qoldirgan boy va rang-barang adabiy, madaniy va ma'rifiy meros o'z xalqining istiqloli uchun xizmat qilib kelmoqda. 1977-yil Behbudiyning saylanmasi chop etiladi. Ushbu to'plam o'z ichiga darslik va o'quv qo'llanmalarini olgan, bugungi kunda Behbudiy nomi bilan ko'chalar, maktablar atalib kelinmoqda. U 1899-yilda hajga borib, u yerda mutfiy unvoniga ega bo'lgan. Behbudiy 1901-yildan boshlab Turkiston viloyati gazetasi, Taraqqi, Xurshid, Shuhrat, Tujjor, Osiyo, Hurriyat, Turon, Sadoi Turkiston, Ulug' Turkiston, Najot, Mehnatkashlar tovushi, Tirik so'z, Tarjumon, Sho'ro, Vaqt, Toza hayot, Samarqand, Oyna kabi gazeta va jurnallarni chop etishda maqolalari esa taraqqiyparvar kishilarni va ayniqsa yoshlarni diqqat e'tiboriga sazovor bo'lgan. Ayni shu chog'da u yangi usul maktablarining asoschisi va targ'ibotchisi, yangi darsliklarning ilk muallifi bo'lgan. Xulosa qilib aytganda, Mahmud Xo'ja Behbudiy buyuk ma'rifatparvar va yetakchi jadid sifatida milliy madaniyatimiz tarixidan o'chmas o'rin egallaydi.